Chirimasdan, "Menga bunaqa xotin kerak emas", deb eri ikkita sumka bilan narsasini olib kelib tashlab ketdi bolamni. Ijara bola 1 200 000 to'laymiz. Rosa 12 yildan beri uyimiz yo'q. Juda qiynalganmiz. O'zim ishlayman, 2,5 million oylik olaman. Xitoylarda xomzavodda ishlayman. 2 kun ночь, 2 kun день. Topganimiz shu bolamga ketadi bolam. Uyga murojaat qildim portalga. Hech kim yordam ham bermadi. Ikkita doktorga bordim, ikkalasi ham o'sha, bittasi 15 million dedi, bittasi 17 million. Ikkala oyog'ingizda qon aylanish faoliyatingiz buzilgan, o'sha sababli shu qichiganda kichkina yara bo'lib, уже infeksiya bo'lib, u yara katta katta bo'lib, endi hozir kundan kunga o'sib katta bo'lib ketdi. Kuniga shu bir pachka, 10ta, 15ta обезболивающий ichib. Ikkita gulday bolasi bor bolam. O'sha aptekachidan "Keling, xola, keling, xola", deydi, yozdirib olib kelaman. Yosh umri xazon bo'lmasin deyman bolam. Man dushmanimga ham ravo ko'rmayman bunaqani. Qo'linglardan kelsanglar, yordam bersanglar. Sizlardan iltimos qilib so'rayman, qo'limizdan kelgancha yordam beraylik. Har bitta ko'rayotgan inson 1000 so'mdan pul tashlab bersa ham, shu qizni davolab olamiz. Shu videoni tarqatinglar, ko'proq odamlarga jo'natinglar, ko'proq odamlar ko'rsa, yordam beradi. O'zlarini kartasini qoldiraman. Ishonaman, sizlar mani bitta oilamsizlar, mani oqlaysizlar degan umiddaman.